Asadbek nima? Asadbek? Amirxon. Qani? E? Yomon. Qo'shdim endi. Tuvalet olib ber, ertalab chiqadi. Mani qilichim olovga sehrlangan. Qachon chiqadi? Ay! Yo'q narsani ursang. Kez qurinda ham. Bitta ketsa, alaq bitta. Mano kamunam, kamun bo'lsa o'qib bo'lsa san yo'qorasan. Aka, menga kamon yasab bering. Iloji yo'q. Buni, Ip yo'q umuman. buni. O'lling, короче. Dadasi. To'rt yarimta jon. Man keldim, xavotir olmang. Chiqadi. Choy ichdingizmi? Uning bu. Mani uryapsan. Yo'q hali. Ana Asadbekka qarang, gazlar yonib qolib, tabalar ustida qolib ketadi, uni odati bor. Ha, qarang, gazlarga bir qarang o'zingiz kirib. Uning bolasi. Bo'pti, mayli, charchamang. Nima? Nima qilyapsiz? Chog'im Asadbekka? chiqar ekan. Shu bir to'yga kirib. Oltin olmayin o. Ana. Sandiqda. Ko'z ko'r. Faqat ursa yonmaysan-da. Kamon bilan yonadi. Kamon. O'q ursa. Kamon bilan. Man oltin oldim. Oldim. Kelin, pishirib qo'y. Yema. Yo'q, yema, yema. Yema. Kuchuk qo'ybalar. Unda urishamiz endi. Nima? Nima? Yo'q. Yerimiz. Ye. O'ling. Man qilching. O'tin o'mamni. O'tinni ber. O'tin. O'tinimni ber. O'tin? Qaysan? Topolmaysan. Lavaga tushaverib. Ha? To'xta, seni o'ldiraman. Uyimga kirma. Agar bitta Uyimga kirsang o'lasan. Bir-biri. Ma, sadiq deganlar. Qiliching zo'p qo'ying. Yo'q aka. Nima qilasan? Nima qila olasan? Ishga ham Deganlar. Ya oltin o'lim solishga ham qo'yasanmi? Pachcha. Hisob aytingiz. Otoma. Yes. Sanga berdim, rahmat qani. Rahmat. Arziydi. Endi yonmaysan-da, pachchoq. Yonmaysan yarim. Qo'madi oltin o'lma. Yemanaqa. Yemanama. O'ldiraman. Qancham qani? Yo'q chiqdi. Mana kuydi qo'shpala. Voy. Asta kelinglar. Terazani uryapti otam, Elyajon. Elya, qarang. Mana endi aka. Sandig'ingga qara. Ilar tezroq. Sandig'imda bormi? Toza meni qo'yib yabina. Bor. To'rtta bor. Kiramaysan. Kirasan. Kirmasang o'lasan. Hammasini ipchachami? Undan keyin tugar o'zi, bermayman keyin. Qo'mal o'zi. Bir boz bor dedingiz. Ya bir o't bo'lgan, o'lishni ham bilmaysan. Mana yedim bittasini. Bittani ham yegani yo'q. Endi yeyapsan. Bo'ldi, yeding. Endi bor yo'q. Aka, aka. Mana qilma, urma, urma. Buni yarashganim yomon deyman. Urma, urma aka. Urmayman. Bloklab tashlashim kerak. Urmayman, ishonaver. Sanga g'alati ko'rar ekan sani ekraningda. Ana. Zarracha joni ketdi, ay deysan. Shuncha bolalar tarbiyat. Kamputni qishlog'ini qurganman. Buzib tashlasang, o'ylasanmacha, buni 2 kun qurganman. Shular. E, kirkam yo'qmi? E, bitta olmas ketdi, короче. Shular turadi. Biraman. Kiragi yo'q. Yaramas. Derazani sindirib shunaqa bo'ladi. Qani, qani bor qilachim? Bor o'lgan joyingga. Bitta sog'liqni peshlab. Ay, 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 joyda. Uyimiz qanday yoqdi? Sement. Ana yoqda. Bir kirib chiqaman dedim. Mana. O'zim ko'rib kelaman. Mayli, qiliching. Mani o'tib olmang. Ana qildi. Darrov chiqibdi-da gazdan. Qalin bu sement bosib o'tib ketmadingiz. E, ho'l ekan-ku. Ha, bilgansizda. E, bilmayman, nima qilib bilmayman. Oltin urma manga. E, svet ho'l Men buni bilmaydim. Ena. Mana qachon istasam, Ko'rmayman. Oltin urmang. bo'lmasa tezlik sindiraman. Nima, nima, qachon? Nima yaramas. Xavotir qilib, xavotirsiz. Assalomu Yaxshi bosdi. Kiring, kiring, mana bu yerga kiring. O'z bosdi. O'ldiraman seni. Derazani sindirgan. Amirxon. Derazani sindirgan yaramas. Gaz qilib biringmi? Ha, qilib bilaman. O'limi aka? Derazani sindirma. Ha. Nima qilsin? Aka, aka, urma, urma. Urmayman, oltin olmay solay. Ursam chillaysanki, qizbachalarga. Yengim kiyman. Shambotda. Ertalab Nima ana bilan dadam bilan bo'lyapti? boraman deb yotibdi. Shambotda deyapsiz, a? E, urma mani. Tezak qo'ydingmi? Yo'q. Sen sindirding, qo'y bo'lmaydi. Tezak yasab edingmi? Yasa bo'lmaydi. Bu yerda qum yo'q sanda senga. Uni tugar. Qum olib kelaymi? Qayerdan olib kelasan? Daryoda. Qaydan bo'ladi? Do'lada yo'q. Bu yerda yurma. O. Bu yoqqa o't. Minecraftda. Urma. Qo'lizimga teginma. Ukam bo'lmaysan. Ha, aka, bas qilmayman. Mana yoqqa o'tma. O'zim ikki o'tirar. Shuni Sani ursam ham Minecraftda urib yig'lataman, ha? Hayotda urmayman, lekin Minecraftda urib yig'lataman. Yo'q. Qulflayman, och. Och eshikni qulflamay ketdi. Eshikni sindiraman. Eshikni sindiraman. Ey, yana qulflab oldim. Qayta ochasdi. Pichoqni ulatdan kimni? Ochdim ya, pichoq. U qulfini buzdim. Yana qulflab qo'ydim. Kamonni bu yog'i bilan kesaman. Ye. To'g'ri qilish kerak. aka bo'lsa. Ikki chiqmaysan endi. Olib boraman boyagi. Qulflab qo'ydingmi? Ochaversa aka. Yes. Endi qulflab qo'yaman seni. Men qulflamayman. Yo'q, qachon Men o'yimga kirsa shuni o'lib. Man derazamni sindirsang shunaqa bo'lar. Hadi şey bine piyanane. Kan telefon, me telefon kan. Bana şey diyeyim. Eyvallah tavuk diyeyim bir ilim ben. İle. Bu yurt haliyam to'g'ri, qanday isloh qilishim kerak, lekin yo'q bu yerda odamga. Tizini yana bitta sindirdim. Happachuq. O'ynamaysan hozir. Ha? O'ynamaysan hozir Bu mana. boshqa qilmayman-ki. Qilding-ku. Boshqa qilmayman. Yana bir marta qilsang, lekin ukam bo'lmaysan. Ha. Yo'q, mana kel, kel. Qochib qoldim. Kel, kel, ajab. Uxla! Sombotda. He, uxlamayman. Polzimda ishlarni qilolmayman fanlik. Men uxlayapman. Yo, uxlasinga sani. Uxlasinga sani. Tupurganim bu. Minecraftda баг bo'lyapti. Negadir. Uxlachi yo'q. Hozir ikkovlay bitta chirigan kartoshka ham chiqdi. Lavaga yo'q ko'rish kerak. Ikkov bir ekan, faqat bitta chirigan kartoshka chiqib qoldi. Uxlayapsanmi? Ha, san dasting ham bo'libdi. Charchadingmi? Yo'q, bitta polzimni bo'yab videoga olmasdan avval pachchog'ini chiqaring. Ocholmaysan endi bu eshigimni. Ochib bilaman. Стоп, стоп, стоп. Kirkam yo'qmi man? Boltam ham yo'q ekan. Nima bo'lganda ham seni o'ldiraman. Так, bu yoqdan urolmaslik uchun. Bo'ladi. Onangni yurib bo'lasiz. Rostini deganda man gapiraman. Biz ulanib qo'yyapmiz. Endi ulandik. Yo, boya ulandik. Ocholmaysan. Ochsang uraman. U o'ldim. Ne bo'ladi? Nima qilib ketdi? Unangning ur bo'lasi dediyu tilingiz ham Minecraftda. Men yaramas, endi yo'qolmayman. Ha, mayli. Bu safar o'lmaslikdan qo'rqaman. Ye, urilmay qoldi. Bu nima bo'ldi? Yappa. Padarginangga san. Bu yoqqa ber narsalaringni. Baraka. Sanki emas. Narsalarimni ber. Ber. Mani narsalar. Bo'ldi, yo'qol endi. Mana shu. Sandiqda. Pachchag'allar, mani o'ldirding san yaramas. Nima qilyapsan? Hech nima, uyimda yotibman.